Olmalıq kometallurgiya kombinatı da konlardan toq cinslarını olup çıkış, kombinat cihlarını yol kuruluş maşinaları bilan təminləş. Şunindek, texnologik yüklərini taşış asosiy vazifası xoblangan texnologik transport boşqarması tasarrufu da 119 tonna, 130 ve 220 tonnalik. Şunindek, 54 da 30 tonna yük kotarış imkoniga ega bo'lgan avto uzaqdargichlar mavjud. Yoshlik bir konining jadal suratlarda uzlaştırılışı da, yani boş toq cinslarını açıp, konning madanga boy bo'lgan qismiga tezroq yetib borilishida albatta yirik kon texnikalarining xizmati beqiyos. Konda faoliyat yuritayotgan birgina 220 tonnalik avtosamosval sutkasiga o'rtacha 1798 kubometr tog jinslarini tashiydi. Men hozir 240 tonnagacha yuk ko'tarish qudratiga ega bo'lgan yirik kon texnikasi yonida turibman. Olmaliq kon metallurgiya kombinatida Belarusiyaning Belas 75307 rusumli 220 tonnalik avtogigantlari soni 30 bittani tashkil etadi. Albatta, bu kon texnikalari valyuta mablag'lari evaziga keltiriladi. Ammo ushbu texnika O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Keling, mana shunday yirik tashabbusni yo'lga qo'ygan Nurafshon maxsus texnika mas'uliyati cheklangan jamiyat direktori o'rinbosaridan bu haqda to'liqroq ma'lumotga ega bo'lamiz. Muhtaram prezidentimizning tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlashi natijasida Olmaliq kon metallurgiya kombinati hamda Krantas Group kompaniyasi tarmog'iga kiruvchi Nurafshon maxsus texnika mas'uliyati cheklangan jamiyatida O'zbekistonda ilk bor 240 tonnagacha yuk ko'tarish qobiliyatiga ega karyer samosvallarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, birinchi avtogigantlarni Olmaliq kon metallurgiya kombinati avtobazalariga olib kelib topshirish jarayonida turibmiz. Bu karyer samosvallarini ishlab chiqarish bilan birgalikda zavodimizda 200 dan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratish imkoni berildi. Metall konstruksiyalari, kuzovlari hamda ba'zi ehtiyot qismlarini o'zimizda mahalliylashtirish bo'yicha ishlar yo'lga qo'yildi. Bu qilgan ishlarimiz bilan biz albatta faxrlanamiz, chunki bizni jonajon O'zbekistonimiz mana shundoq katta og'ir karyer texnikalarini ishlab chiqaruvchi davlatlar safiga qo'shilganidan albatta hammamiz mamnunmiz. Tabiiyki, kon texnikalarining barqaror ishlashini ta'minlash, texnik xizmat ko'rsatish hamda ehtiyot qismlari bilan uzluksiz ta'minlash valyuta mablag'larini talab etadigan jarayon. Shu bois Olmaliq kon metallurgiya kombinati rahbariyati korxona tarkibidagi boshqarmalarni imkon qadar o'zimizda ishlab chiqarilgan transport vositalari bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratmoqda. 5ta avtosamosvalga biz da shartnoma tuzilgan. Hozir kunda 2tasi olib kelindi, yig'ish ishlari olib borilyapti. Tez kunlarda yana 3tasi olib kelinishi bizda nazarda tutilgan. Ushbu samosvalda afzalligi aynan shu bizning Olmaliq kon metallurgiya kombinati sharoitini nazarda tutib ishlab chiqarilgan, yana metalli mustahkam metaldan qilingan. Dvigateli bizdagi ishlatilayotgan 220 tonnali Belaz 75307 rusumli avtosamosvalimiz bilan bir xil dvigatel o'rnatilgan bo'lib, ta'mirlash ishlari bizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Chunki bizda bu bo'yicha malakali mutaxassislarimiz bor. Bugungi kunda dastur ishlab chiqarilib, biz 25 dona malakali haydovchilarni qayta tayyorladik. Yoshlik bir konini o'zlashtirish investitsiyaviy loyihasi doirasida 2023 yil davomida texnologik transport boshqarmasiga tog' kon jinslarini qazib olishda ko'maklashuvchi 10 ta konchilik mexanizmlari va yordamchi texnikalar olib kelindi. Bundan tashqari 2023 yilda oxirida bizga 6 dona LGMG MS25 rusumli maxsus suv sepish mashinalari olib kelindi. 2 dona shina o'rnatadigan manipulyatorlar olib kelindi. Yaqinda avtomobil transport boshqarmasiga o'zimizda ishlab chiqarilgan 60 tonnalik avtokran xarid qilindi. Bu avtokranning ham afzalligi oldin masalan 2 ta avtokran bilan yuk ko'tarish mumkin bo'lgan joylarda bu avtokran o'zi bitta o'zi bemalol amalga oshiradi. Ushbu avtokranni biz ishlatib, yuk ko'tarib, tekshirib ko'rdik. Bu xorijda ishlab chiqarilgan avtokranlardan hech qanday ko'rsatkichlar bo'yicha qolishmaydi. Bir so'z bilan aytganda, zamonaviy transport vositalari innovatsion texnologiyalar asosida ishlab, ko'plab amaliyotlarda jismoniy kuch talab etmaydi. Eng muhimi, konda yuqori ish unumdorligini ta'minlaydi.